Mana shunaqa joylarda, o'rmonlarda aylanib yurish baribir manzara bor. Salqingina. Havosi ham bir qandaydir boshqacha, lekin bor. Bir qandaydir odamga yoqimli. Bilasizlarmi? Chiroyliligini. Kunlar isib ketsa hamma shu o'rmonni chekirib ketadi bori. Kimdir shashlik qilayotgan, kimdir ovqat qilayotgan, kimdir gurung qilib o'tirgan, kimdir pivasini ichib o'tirgan. Kimdir aylanib yurgan. Pastda rechkasi bor katta. Kimdir shu tomonlarga cho'milayotgan. Kimdir baliq tutayotgan. Endi xullas hamma har xilda. Lekin uni bunisini bilmadim, lekin mazza. O'rmonlarni mana bunday kundalarni kesib tayyor qilib qo'yadi bor. Kimdir olov yoqib o'tiradi. Bir xillarni ko'rganman, borib shu uyiga ham ketmaydi. Shu kechasi bilan qoladi shu yerda, gilam pilamini olib keladi tagini. Olmaydigani bitta kostyor qilib olov chaqib, shu oshnalari bilan, dugonalari bilan o'tiradi. Keraksan, qanaqa dahshat, mana kaptarda. Kaptarga narsa beradigan. Xullas zo'r narsa. Mazza qilib yuradi. Hamma shahar shahar deydi, shaharga uncha nom yo'q meni ishtaham. Shaharda iflos isqirt joy bo'lmaydi hech qayerda. Hamma yoq rasvo, musur, pusur. Havolar buzilib onasinikiga kirib yotibdi. Adam нет сигареточки? Sigaret? Нет. Mana bunaqalari ham bo'lib turadi. Ko'ryapsizlarmi qanaqa zo'r joy. Mana turnigi ham bor shu yerda. Sigaret dedim. Chekmasam yapamaradi.